Assalomu alaykum. Kun davomida saytimizda e'lon qilingan eng muhim xabar va yangiliklarning qisqacha tafsiloti bilan tanishtiramiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyev Xitoy Xalq Respublikasi raisi Si Szinpinning taklifiga binoan davlat tashrifi bilan ushbu mamlakatga jo'nab ketdi. Amerika Qo'shma Shtatlari poytaxtida buyuk olim Abrayxon Beruniy simosi aks etgan yodgorlik ochildi. Bu yuz O'zbekiston elchixonasi oldida o'rnatildi. Ochilish marosimida Jon Hopkins universiteti huzuridagi Markaziy Osiyo va Kavkaz instituti raisi Beruniy va Ibn Sinoga bag'ishlangan The Genius of Their Age kitobi muallifi Frederick Stad va boshqalar qatnashdi. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning Xitoy Xalq Respublikasiga davlat tashrifi arafasida ushbu davlatning ko'plab hududlarida O'zbekiston turizm salohiyati keng targ'ib etilib, sayyohlik yo'nalishida ko'plab kelishuvlarga erishilmoqda. Yirik megapolis Shanghayning markazi eng gavjum manzillardagi keng formatli LED ekranlarida O'zbekistonning sayyohlik destinatsiyalari, qadimiy va zamonaviy me'morchilik durdonalari va betakror tabiati aks ettirilgan videoroliklar namoyish etilmoqda. Bugungi kunda O'zbekistonda jami 33942 maktabgacha ta'lim tashkiloti faoliyat yuritmoqda. Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida o'tgan brifingda maktabgacha ta'lim agentligi axborot xizmati rahbari Mavluda Asqarxo'jayeva tizimdagi ishlar haqida ma'lumot berdi. O'zbekistonda 3 million nafarga yaqin 3 yoshdan 7 yoshgacha bo'lgan bolalar bor. Ularni maktabgacha ta'lim bilan qamrab olish darajasi 74% tashkil qilmoqda. Mamlakatda bu ko'rsatkichni 2026 yilgacha 80%ga 2030 yilga borib 100% yetkazish reja qilingan. Xorij xabarlari. Mark Zuckerberg kutilmaganda inson intellektidan kuchliroq bo'ladigan sun'iy intellekt ustida ishlayotganini e'lon qildi. Bunga ishonish qiyin, lekin bu AGI bitta muammoni hal qiladigan chatbot emas. AGI shunday aqlli bo'ladiki, u hammamiz kabi ichki motivatsiya va maqsadlarni belgilash qobiliyatiga ega bo'ladi. Ilmiy fantastik filmlardagi voqealar reallikka aylanmoqda. Bu g'oyani amalga oshirish uchun Meta allaqachon Nvidia kompaniyasiga 340 mingdan ortiq H100 grafik protsessorlariga buyurtma bergan. AQShda simsiz aloqaning 6-chi avlodi joriy qilinishi 2030 yillarga borib amalga oshirilishi mumkin. Bu haqda davlat kotibining xalqaro axborot va aloqalar siyosati bo'yicha yordamchisi o'rinbosari Steve Lang ma'lum qildi. Amardorning ta'kidlashicha, AQSh hozirda 6G tarmog'i uchun chassitalarni aniqlab bormoqda. Amerika bozori hozirda simsiz tarmoqning 5-chi avlodi hisoblangan 5G'ni o'zlashtirib bo'lgan. Boshqa mamlakatlarda esa o'zlashtirish hali davom etmoqda, dedi Lang o'z ma'ruzasida. Sport xabarlari. Farg'onaliklar yangi mavsum uchun tarkibni kuchaytirishda davom etmoqda. Bugun moldovalik tajribali futbolchi Ketlin Karp Neftchi bilan shartnoma imzoladi va yangi mavsumda jamoaning yarim himoya chizig'ida harakat qiladigan bo'ldi. Ketlin futbolchilik faoliyati davomida Ruminiya kuchli klublarida, shuningdek Ukraina, Rossiya va Moldova kabi klublarda faoliyat olib borgan. Sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Bizni ijtimoiy tarmoqdagi sahifalarimiz orqali onlayn kuzatib boring. Xayr, salomat bo'ling.